السلام عليكم، انا جيت كنت قلت لهم بكون سلابلام سلكت كان فيديو شوكو بوكس كينتش قسمك نبات وتكا سفر كرو ديلا بني يسوديك ان ده بنا استيجا سلكي تدم غولياسي مزدر غولياسي شمس اتشون بس غافري دان غولياسي مزدر Bizaga kerak bo'ladi 2 xil rangdagi gafri, qizil va yashil barglari uchun. Keyin pistolet klei, bambuk chopi va ip kerak bo'ladi. Va qaychi, qaychini ko'rsatmadim. Oldingi videolarimda ham sizlarga aytib o'tdim. Xo'sh, sizlar bilan endi gul yasaymiz. Meni kuzatishda davom etinglar. Qanaqa gul yasashimizni ko'rasizlar. Bizda birinchi ishi daftar qog'ozi. Ilma ancha yildan beri, boshqa 1,5 yildan beri yasashni bilganim uchun men o'lchamasdan ham unaqa ko'raman. Ko'pincha o'zi qog'oz buklangan bo'ladi deyman shunaqa gafri. Gafrini shunda ochganingizdan o'zida biz o'lchab nima deydi? G'ijim bo'lib turgan joyi bo'ladi. O'shani kesib olasizlar. Hozir ko'rsatib beraman. Endi qaychi ko'rsatish mumkin bo'lmagani uchun men sizlarga ko'rsatib beraman. Uzoq qilib kesib olasizlar. O'sha aytganimdek chizig'i bo'ylab kesib olganingizdan keyin mana ko'rdinglar, uzoq qilib bitta chizuvda kesib olasizlar. Kesib olganingizdan keyin buni ro'lni o'rtasidan bo'lasizlar. Ko'rdinglar? Ko'rinmoqchi shekilli. Keyin buni ham kesasizlar. Mana kesib oldim. İkkita. Bu ikkita kamlik qiladi. Bizda 3ta yaproq bo'lishi kerak. Mani yasavatgan gulim lola. Bir xil qizg'aldori ham, lola qizg'aldori ham deb atadi. Atida. Uni shu aytganimda yana bitta gafri qog'oz kesib olinadi. Mana ikkinchi gafri qog'ozim uzun, o'sha uzun bo'yiga kesib olgan qog'ozingizni yana o'tganimdek o'rtadan buklab ajratib olasizlar. Shunda bizga ajratib olgan qog'ozlarimizdan 3ta kerak bo'ladi. Uchalasini bir xilda ko'rinishda qayiltirib buklab olasizlar. Qaranglar. Mana bu o'sha bo'lib olgan uzun bo'yiga kesgan uzun gafri qog'ozimizni ikkiga bo'ldik yana. Bo'lganimizdan keyin yana uni buklaymiz. Ko'rdinglar, joy qolibdi. Buklagandan keyin mana shunda buklab turib, kesmaymiz buni. Tag'im kesarkan deb o'ylamanglar. Mundoq g'ijimlaymiz. Balkim buni kimdirlar ko'rgandir. 1 2 qilib buklanadi. Buklagandan keyin mana bu yog'ini bosib qo'yasizlar. Amele ko'rinadi shekilli. Mana. Shunaqa ko'rinishda 3ta yaproq yasab olamiz. Xohlasanglar, mana bu qismini kleylab bir-biriga yopishtirib qo'ysanglar bo'ladi. Men lekin kleylamayman. Mana yana ko'rsatib o'taman. Shu qismda buklaysizlar. Mana buklagan joylardan mundoq qilib sekin-sekin buklab turib, mundoq qilib 2 bitta va 2ta aylantirib, keyin buklaysizlar. O'shanda tekis chiqadi. Buni balkim rus masterlarida ko'rgan bo'lsangiz kerak. Chunki mana ulardan ko'rib o'rganganman. Mana yana ular o'lchab o'tirishadi, men o'lchamayman. Mana o'lchasa vaqt ketib qoladi.
Kurtturup silik. Bit orka tamamı uzun. Yine durup bir iki klasladık. Bu kliste. Şöyle masterlarımı kuzatıp bana örgengemi. Adam kızıksa bunu tez örgen oladı. Bu kliyen versemez. Keyin yine başkaca gülleneyim. Doğalısa örgeçki hareket kılamam. Gafridan, visirdan, lentadan gülleyesiniz hala. Sıdaklar. Endi bu işte yaprağını nima qilaman? Bitta shashli chopi deydi ko'pchilik buni. Men kichikna razmeridan olganman. Buni o'zi har xil razmeri bo'ladi. Katta va kichkina. Mana bu katta razmeri, bu kichkina razmeri. Gullarga asosan kichkina razmer ishlatiladi. Mana shu kichkina razmerni ishlatamiz. Va ip kerak bo'ladi. Xohlasangiz, kleyda yopishtirsangiz ham bo'ladi, lekin men kleyda oldin kleyda yopishtirardim mana. Hozir yopishtirmayman. Qaranglar. O'shani oldinglar, chopni qo'yasizlar-da, buni mashkichdan chiqarasizlar. Chiqarib turib, mashkichdan shartta ushlaysizlar. Mana ko'rib turganingizdek. Keyin buni sразу mundoq qilib ushlamaysizlar yoki mundoq qilib yopib qo'ymaysizlar. Yonidan. Mana ichiga kirib ketadi. Ko'rdinglar? Yonidan. Mana. Yonidan. O'shancha aytdim sizlarga, mana buni xohlasangiz kleylar. Mana kleylamayman lekin ko'pincha. Ayniqsa shoshayotgan vaqtimda kleylashga vaqtim yo'q. Mana shunday qilib buklaysizlar. Yon qismida. O'rtasidan emas. Bir-biriga qarama-qarshi emas, deb faqat yon qismida. Başka ana kaylanın yan kısmı. Yan kısmından üşap durup yine bunu üç isle. Bana. Ki üçüncüsünü birleştirasla. Bana. Ki imamların toğla orasla. Çünkü ben bu ip orasıyla kaptuğu bu gene de yapışıp qolmaydi. Mana. Lola ko'rinishiga keldi. Bu qog'ozdan yasalgan lola. Keyin buni oltita ham qiladi bir xil rus masterlari. Oltita qilsanglar ham bo'ladi. Keyin mana shunaqa bo'lgandan keyin ko'rib turibsizlar. Mavtidan olasizlar. İp yordamida. Aylantirib chiqasizlar. İpte ham tarang bo'ladi, ham ipte qisqa qotib turadi. Kleyda yopishib turadi, lekin o'nqir-cho'nqir bo'lib yopishib turadi. O'shaning uchun ipdan foydalanaman. Mana. Keyin mana buni sal ichkariga kirgizasizlar. Chunki bu faqat poki uchun joy qoladi. Pokini tiqish uchun. Bundoq qilib pokiga tiqib qo'yasizlar. Bo'ldi. Keyin mana bu gulimiz tayyor bo'ldi. Endi bunga yashil anaqadan gafli qog'ozdan gul qilamiz. Bu ham oddiy, qiyin emas. Gafrini ham shu aytganimdek, dumaloq gafrini olasizlar. Xohlasangiz mana buni qo'yib turib mana bunda qo'yasizlar-da. O'lchab turib kessanglar ham bo'ladi. U o'zingizlarning xohishingizga qarab, men hozir qanchada ko'rsatmayman. Kesishi lekin ko'rsatib o'tib ketaman. Uzoq qilib kesib olsanglar, bitta anaqadan 3 ta balk chiqadi. Uzun shu bo'yiga kesayotgan Gafrigiladan 3 ta barg chiqadi. Xolasingiz kichkinaroq bo'lsin desangiz, 4 ta qilsanglar ham bo'ladi. Mana uzun kesib oldim. Ko'rib turganingizdek. Endi buni mana shunday qilib buklaymiz. 3 ga buklab turib. Uch
üçge buklap durup keyin kesip alamız mana. Üçge bukladık. Bu nima desa bo'ladi? Bark uchun kichkinalik qilmaydi, ham normalni uzoq barkka. Keyin uchga bo'lib olganimizdan keyin uchta barkka bir xilda kesishimiz kerak. Mana uchga bo'lib oldim. Uchga bo'lib olgan barklarimni endi yon qismidan kesib olamiz. Ya'ni bunda buklaymiz. Buklab turib, necha gradus desa bo'ladi? Xullas, 3 burchak qilib tushirish kerak. Mana bu 3 qismini olib tashlaymiz. Qarab turinglar. Olib tashlayman. Mana bargimiz tayyor bo'ldi. 3ta bark. Xohlasanglar bu 3ta barkni uchalasini yopishtiringlar. Xohlasanglar bitta yopishtiringlar. U sizlarni o'zingizlarning fantaziyangizga. O'zi yopishtirganning o'zida manba anaqasi cho'p ko'rinmay ketadi. Keyin uzun cho'pga qilsanglar, bundan chiroyli guldasta qilsanglar bo'ladi. Burada mana misol uchun 3ta bark qo'yadigan bo'lsanglar ham ketma-ketlikda qo'yasizlar. Boya gulni ketma-ketlikda qo'yganimizdek. Mana ko'rdinglar. Shunaqa qilib bizlar ko'proq gul yasab olamiz. Chunki mana savat to'ldirish uchun. Keyin savat chetlariga men mana barkdan yopishtirib chiqmoqchiman bundoq qilib. Yopishtirib chiqsam chiroyli chiqadi. Xullas, qolgan gullarni pauza qilib yasab olaman. Sizlarga bark yopishtirish ko'rsatmadim. Bark yetganimdek pistolet qilayda. Mana xolilar markaziga, xolilar tegiga o'zingizlar bilasizlar, yana men ko'pincha markaziga yopishtiraman. Mana ko'rib turganingizdek yopishtirib chiqasizlar. Eng muhimi kimga tayinlayotganingizni bilishingiz kerak. Misol uchun menda 3 xil qizil rang bor. Bordoviy, o'rtacha qizil va mana shunaqa och qizil. Och qizillar yoshi yosh qizlarga o'sha 18 yoshdan 26-27 yoshgacha bo'lgan qiz opa-singillarimiz uchun 27 dan keyin o'sha sal to'qroq qizil va bordoviy yosh kattalar uchun mo'ljallanadi. Mana ko'rib turganingizdek bemalol sizlar ham uyingizda o'tirib 8-martlar misol uchun ayollarning bayrami. Ya'ni hamma har xil qaraydi bu bayramga. Bir xil bayram qiladi, bir xil bayram qilmaydi. O'zi islomda yo'q bu bayram, lekin qiladiganlar bor. Endi 5 qo'l barobar emas. Buni mana shunaqa qilib yopishtirib, keyin buni buket holida tutdida yig'ishingiz ham mumkin. Endi qolgan gullarimizni ham mana shunaqa holatga keltiramiz. Gullar yasadim. Oz ko'rsataman. Mana gullarim tayyor bo'ldi. Endi buni birgalikda shokoboks ichiga o'rnatamiz. Shuni o'zini ham aytganimdek katta cho'pga yig'ib turib buket qilsanglar bo'ladi. O'zingizlarning qo'lingizda. Shunaqa qilib tutib olamiz. Ko'p turganlarga. Bir xil cho'plar o'ynab ketishi mumkin. Orada qotirib olinglar. Mana. Voilà.
Hazır tepadan ham olaman. Mana yig'ib chiqyapman bir chekkadan. Keyin mana bunaqa oralari ochiq qoladi. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, oralari ochiq qoladi. U yerga keyin bizga nima qo'ysak bo'ladi? Barg qo'ysak bo'ladi bemalol. Ko'rib turganingizdek. Hozir gullarni yig'ib olaman. Keyin yana videoni davom ettiramiz. Mana gullarimni qo'yib oldim. Sertichka korobkaga joylashtirib oldim. Ko'rishingiz mumkin mana. Endi buni o'zingizlar sekin yon atrofini xohlasangiz to'ldirsangiz bo'ladi. Barg qilib xohlasangiz to'ldirmasangiz ham bo'ladi. Ko'rib turganingizdek shoka boksimiz tayyor. Mana tepasiga ham sertichka bo'lib yig'ilgan gullarimiz 11 ta gul ketdi. Shu shoka boksinga orada tekislab olasizlar, chunki babir o'ynab ketadi. Sizlarga yoqqan bo'lsa xursandman. Kanalimdan uzoqlashmanglar. Meni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa sizlarga yana yangi narsalar o'ylab topishga harakat qilaman. Aytgancha, endi bu ham bayramga kirmaydi. Yangi yil kelyapti. Yangi yilga ham o'z qo'lingiz bilan har xil sovg'alar yasasangiz bo'ladi. Yaqin atrofingiz uchun agar beradiganlar bo'lsa. Bo'lmasam yo'q. Xullas, eng g'alamisi e'tibor, azizlarim. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Alloh panohida bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. Allohga unutib bo'linglar. Like bosotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Meni qo'llab-quvvatlayotgan insonlar sizlarni ham Alloh qo'llasin. Keyingi videolarimni kutinglar. Xayr.